sahih hadis. Unda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadi: Allohning farishtalari borki aylanib zikr ahlini izlab yuradi. Zikr qilayotgan bandalarini topishsa sheriklariga: Kelinglar bu yerga. Sizlar izlayotgan narsa bu yerda ekan deyishadi. So'ngra ular kelib ularni qanotlari bilan dunyo osmoniga qadar o'rab olishadi. Alloh taolo bandalarining holini bilib turib farishtalardan so'raydi: Bandalarim nima deyapti? Farishtalar aytadiki: Ey Robbimiz, ular seni tasbih, takbir aytib, poklab ulug'layapti. So'ng Alloh aytadiki: Ular meni ko'ribdimi? Farishtalar aytadiki: Yo'q ey Robbimiz, qasamki, ular seni ko'rishmagan. Alloh taolo aytadi: Agar meni ko'rgan bo'lsalar, nima qilardilar? Farishtalar aytadi: Ey Robbimiz, agar seni ko'rsalar, yana ham ko'proq senga tasbih, takbir va hamd aytib, ulug'lab yana ham ko'p ibodat qilishardi. Alloh taolo aytadi: Ular nimani so'rashyapti? Farishtalar aytadiki: Jannatingni so'rashyapti. Alloh taolo aytadi: Uni ko'rishibdimi? Farishtalar aytadiki: Yo'q ey Robbimiz, qasamki ko'rishmagan. Alloh taolo aytadi: Agar jannatni ko'rsalarchi? Farishtalar aytadiki: Ey Robbimiz, agar ko'rsalar edi, unga yana ham rag'bat qilib intilishar edi. Alloh taolo aytadi: Nimadan panoh so'rashyapti? Farishtalar aytadi: Do'zaxdan panoh tilashyapti. Alloh taolo aytadi: Uni ko'rishganmi? Farishtalar aytadi: Yo'q ey Robbimiz, qasamki uni ko'rishmagan. Alloh taolo aytadi: Agar ular do'zaxni ko'rsalar, nima qilgan bo'lardi? Farishtalar aytadi: Ey Robbimiz, agar ular do'zaxni ko'rsalar edi, undan yana ham ko'proq qo'rqib undan qochar edilar. Alloh taolo aytadi: Men sizlarni guvoh qilib aytamanki, men ularning gunohlarini kechirdim. Men ularning gunohlarini kechirdim. Farishtalardan biri aytadiki: Ey Robbim, ularning ichida falonchi ulardan emas, boshqa bir ish bilan kelgan. Seni eslab zikr ham, hamd ham, istig'for ham aytmagan. Alloh taolo aytadiki: Ular shunday qavmki, ular bilan birga bo'lganlar baxtsiz bo'lmaydi. Ular bilan birga bo'lganlar baxtsiz bo'lmaydi.